Butun dunyo tan olgan top 100 talik olimlarning fikriga ko'ra, layk bosib, подписка bosib, kommentariya yozsangiz, telefoningizni xotirasi to'lib qolmas ekan. Mana, azizlar, e'tiboringizni ham jalb qilib oldik. Endi esa navbat reklamaga. Buyuk Karavan kompaniyasining asosiy tamoyillaridan biri bu o'zbek xalqiga eng sifatli uskunalarni yetkazib berish. Bizda sifat foydadan ustun turadi. Agar siz ushbu Space apparatini sotib olsangiz, qanday afzalliklarga, qanday qulayliklarga ega bo'lishingizni bilasizmi? Eng birinchi o'rinda narxiga yarasha sifat. Bir marta xarid qildingiz, shu bilan uzoq yil muddat buni servisi edi, запчасти edi, buzildi, boshqasidan umuman mutlaq qutulasiz. Chunki uncha munchaga buzilmaydi, sifatiga garantiya. Ikkinchi o'rinda esa zamonaviy va futuristik dizayn, Laconic Space logotipi va o'ziga yarasha yorqin dizayni xaridorlarni o'ziga jalb qilib, savdoni oshirishga yordam beradi. Uchinchi o'rinda esa bu tezlik. Hali O'zbekistonda bunaqa tez ishlab chiqaradigan мороженое apparati ko'rganim yo'q. Если sizlarda bo'lsa, tashlab qo'yasizlar. To'rtinchidan, bunday darajada xizmat qiladigan muzqaymoq apparatini bunday narxga hech qayerdan topa olmaysiz. Beshinchi o'rinda esa bu umuman смесь tanlamaydi. Istalgan смесь ingizni quyib chiqarishingiz mumkin xohlagan stilingizda. Chunki buni ichida Smart AI bor, mexanizatsiyasi ichi полный smartlashtirilgan. Ushbu frezer haqida batafsil ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga plyus belgisini bosing, botimiz sizga avtomatik tashlab beradi, narxini ham tashlab beradi.